davriy sistema va davriy qonun mavzusi 16 oltinchi test quyidagi jadvaldan foydalanib a va b ni aniqlang deypti demak a bu x plyus ikki oni berilgan demak bunda elektronlar soni 18 ga teng ekan elektronlari 18 ta ekan x plyus ikki degani x 0 ko'rinishidan 2 ta elektron kam degan. chunki 2 ta elektron chiqarib yuborsa biron bir atom plyus ikki ko'rinishiga o'tadi demak elektronlar soni x nolda x nolda yigirmaga teng bo'lgan elektronlar soni demak qachonki atom zaryadlanmagan holatda nol ko'rinishida bo'lgan paytda elektronlar soni protonlarga teng bo'ladi va shundan kelib chiqib yigirmata protonni borligini topishimiz mumkin yigirmata proton bo'lgandan keyin yigirmanchi elementga qaraymiz chunki protonlar soni tartib raqamga teng bo'ladi bu yerda yigirmanchi elementga qaraydigan bo'lsak 20-chi element bu kalsiy Mana. demak kalsiy s element to'g'rimi aytyapti a s element deb ikkita javobda a va d javobda hozircha -ce mana shu javoblar to'g'ri ketyapti endi b s element b p element b ni tekshirib ko'ramiz xuddi shunday qilib b demak ygri plyus ikki berilgan elektronlar soni unda 10 ta berilgan demak irk nolda elektronlar soni 12 ta bo'lishi kerak 12-chi elementga qaraymiz 12 uni, ta elektron bo'lgandan keyin protonlari ham 12 ta bo'ladi protonlariga demak tartib raqami teng bo'ladi 12-chi elementga qaraydigan bo'lsak bu yerda 12-chi element magniy mana magniy ham s element demak D javobni olamiz s element s element degan ikkita javob bor demak masalani ishlashda asosiy mantiq nimada agar biron bir atomdan elektron chiqib ketadigan bo'lsa elektron chiqib ketadigan bo'lsa u zaryadlanib qoladi musbat zaryadga ega bo'lib qoladi agar elektronni biriktiradigan bo'lsa atom manfiy zaryadga ega bo'lib qoladi ho'p agar atom elektronni chiqarib yuborsa yoki elektronni biriktirib olsa atomdagi elektronlar va protonlar tengligi buziladi shu hisobidan zaryadlanib qoladi elektron va protonni zaryadi bir biriga qarama qarshi va ikkalasini soni teng bo'lishini bilamiz elektron manfiy zaryadlangan proton demak musbat zaryadlangan elektron massasi nol proton massasi bir zaryadi ham bir ho'p shundan kelib chiqib qaraydigan bo'lsak ikkalasini soni teng bo'lgan paytda zaryad nol bo'ladi qachon bularni balansi buzilsa tengligi buzilsa atom zaryadlanadi demak elektronni qo'shib olsa o'ziga elektron ko'payib ketadi va atom manfey zaryadlanadi agar elektron chiqarib yuborsa atom o'zidan demak protonni zaryadi musbat zaryadi ortiqchalik qilib qoladi va atom musbat zaryadlanib qoladi mana bu yerda ikkita elektronni chiqarib yuborgandek xuddi ikkita elektron chiqarib yuborgandan keyin mana bu ikkita proton ortiqcha bo'lib qolgan va mana shu ikkita zaryad ko'rinib qolgan Xo'p, agar bu yerda 12 ta elektron 10 ta elektron bo'lsa demak 12 ta protoni bo'lsa agar +2 ikki zaryadga ega bo'ladi o'n sakkizta elektron bo'lsa proton yigirmata bo'lgandagina plus ikki zaryadga teng bo'ladi shundan kelib chiqib protonlar sonini topdik ho'p endi atomda protonlar soni elektronlarga o'xshab o'zgarmas bo'ladi elektronlar ya'ni elektronlarga ge o'xshamagan tarzda o'zgarmas bo'ladi elektronlar bir kishi mumkin atomdan chiqib ketishi mumkin lekin protonlar soni atomda o'zgarmas bo'lib turaveradi proton yadroda yadrodagi protonni torta ololmaysiz yoki unga biron bir narsa qo'shib qo'ya olmaysizd o'sha uchun protonlar sonidan bemalol atomni topish qiynalmasdan topish mumkin ya'ni protonlar soni tartib raqamiga tengligini bilamiz shundan foydalanib elementni topdik va element ikkalasi ham s, -S elementligini xulosa qildik